qilish. Sizlar bilan bugun Notebot YouTube kanali. Bugungi o'tgangi videomizda kommentariyaga yozishibdi. Tez серебро qayerdan olsa bo'ladi? Biz tez серебро yig'ib olmoqchi edik deyishib yozishibdi menga. Xo'p, endi buni bugun yo'llarini ko'rib o'tamiz. Qani, videoga давай. Birinchi joyimiz mana shu yerdan olinadi. Telefon qotishiga farq qilmanglar, hozir qotib turadi telefon. Mana birinchi joyi, mana birinchi joyi mana shu yerdan olamiz. Bu yoqdan men olib bo'lganman уже. Xo'p, endi ikkinchisini ko'rib o'tamiz. Inventariylarga kirasizlar va quticha bo'limiga o'tasizlar. Keyin mavsum tokeni bor, tokenni. Menda 642 ta bu, ishlatishni bosasizlar buni. Ishlatish bosganinglarda mana pastda har xil qanaqalar chiqadi. Buni eng pastlog'iga o'tamiz mana. Bu mavsum men buni 1000 ta olib bo'lganman serebroni, agani ham 1000 ta olganman. Mana olgan narsalar pastda turadi. Men bu sezon olib bo'lganman hammasini. Mana bu yoqda keyin mavsum mavzusi bor, keyin bu yoqda buyukchang bor. Buyukchangdan DP bor mana. DP shunday skinlar bor. Keyin bu yoqda eng qizig'ini aytsam, men M416 ga skin bor. Короче, bugun sizlar bilan Notebot YouTube kanali bo'ldi. Obuna bo'linglar va like bosinglar. Kommentda borlar tashinglar. Yana ko'rib chiqamiz kommentni.